Navro'z yangilanish, yasharish bayrami sifatida yurtimizda keng nishonlanadi. Bu bayram munosabati bilan bahoriy milliy taomlar tayyorlanib, qarindoshlar, nuroniylar yo'qlanadi. Ayni vaqtda tumanlar, mahalla va qishloqlarda sayil tarzida o'tkazilayotgan Navro'z bayramlaridan muxbirlarimiz xabar beradi. Xalqimizning eng qadimiy va fayzli bayramlardan biri bo'lmoq Navro'z ayyom Sharof Rashidov tumanida ko'tarinki kayfiyatda nishonlandi. Erta tongdan boshlangan saylda tuman aholisi, turli soha vakillari va yoshlar faol ishtirok etishdi. Yurtdoshlarimizning yuz-ko'zida qut baraka, to'kinlik va mehru oqibat ramzi bo'lmoq Navro'z shukuhi ufurib turibdi. Iste'dodli yoshlar tomonidan tayyorlangan milliy qo'shiqlarimiz bayramga o'zgacha shukuh baxsh etdi. Ezgulik, xayr-saxovat va muruvvat ayyomi bo'lmoq Navro'z bayrami. Qalblarga olam-olam surur hamda quvonch olib kirishi bilan alohida ajralib turadi. So'rilarda o'tirgan yosh ulug' insonlar yana bir bahor bilan yuzlashganiga shukrona keltirib, samimiy suhbat qurishdi. Yurtimiz uzra Navro'z nashidasi hukm surmoqda. Mana bugun Sharof Rashid tumani mehnatkashlari xalqi mana shu tumanimiz markaziga yig'ilishib, Navro'z milliy bayramimizni nishonlashmoqda. Sumalaylar qaynab turibdi qozonlarda, mana kelinlar salomi, turli xil milliy taomlar o'zimizning udumlarga binoan tayyorlangan. Mana shu Navro'z munosabat bilan shaxsan bizni bu joylar guruhi a'zolari bir qancha keksa onaxonlarni xonadoniga bordik, otaxonlarni xonadonlariga borib, ularni xonlardan xabar oldik. Bu bayram o'zi mana shunaqa mehr oqibat, qadriyat bayrami. Bu bayram hammaga baxt va saodat olib kelsin, yurtimizda tinchlik va xotirjamlik bo'lsin. Kim nima yaxshi niyat qilgan bo'lsa, Allohim niyatlariga yetsin. Kelgusi Navro'zlarga mana shunday yetib kelish hammaga nasib qilsin, dalamizga barokat bersin, fermerlarimizning ishlari o'ngidan kelsin. Mana ko'karayotgan g'allalarimiz ham bizni rizq nasibamiz ekan, Alloh o'shani barakasini bersin Allohim. Hammani xonadonida har kuni Navro'z bo'lsin. Sayil davomida sportsevar yoshlar uchun bellashuvlar ham tashkil etildi. Milliy kurashimiz bilan shug'ullanuvchi yoshlar bu borada mahoratlarini sinovdan o'tkazishdi. Qolaversa, boks va shaxmat bo'yicha ham qizg'in bahslar bo'lib o'tdi. Aytish kerakki, Navro'z ayyomini nishonlash yosh avlodni barkamol etib tarbiyalash, xalqimiz ijodiyotining eng yaxshi namunalari misolida ular dunyoqarashini shakllantirish, eng muhimi milliy o'zlikni anglashda muhim ahamiyat kasb etadi. Mamlakatimizga, umuman viloyatimizga Navro'z olam kirib kelmoqda. Mana Navro'z olam umuman olganda o'zbek xalqi uchun juda ham bir qadrli, har doim yillar osha sayqallanib kelayotgan qadriyatlardan biri sanaladi. Bekorga Navro'zni yangi kun deb atashmaydi, chunki bu kun mamlakatimizda bahorni kirib kelganini, umuman yangilanish kerakligini har safar eslatib turadi. Yurtdoshlarimizga mana shu yangi kun umuman yangilanish olib kelsin. Va mamlakatimizda mana shunday ajoyib kayfiyat yil bo'yi hukm surishini tilab qolaman. Sharqona yangi yil hisoblanmoq Navro'z ayyomida milliy taomlarimiz ham tayyorlandi. Sayilga tashrif buyurgan mehmonlar bahoriy taomlar namoyishiga ham guvoh bo'lishdi. Bir-biridan mazali yeguliklar va ezgulik bayrami bo'lmoq Navro'z ayyom hatto xorijlik mehmonlarda ham katta taassurot qoldirdi. Assalomu alaykum. Menim ismim Farishta Qodiri. Men Amerikadan man keldim. Men Jizzaxga kelganimdan juda xursandman. Bu yerning xalqi juda mehmondo'st ekan. Ushbu go'zal bayramni ular bilan birga nishonlayotganimdan baxtiyorman. Har tomonda bolalarning kulgusi, bezaklar. Navro'z o'zbek xalqi uchun eng qadrli bayramlardan biri ekanini bilaman. Chunki bu ayyomni tabiat qo'ynida qanchalik quvonch bilan nishonlayotganliklariga guvoh bo'lib turibman. Мне очень этот праздник вас понравился. Это и у нас такие праздники. Bu bayram menga juda ham yoqdi. Slovakiyada ham shunga o'xshash bayram mavjud. Qish mavsumi yakunlanib, yangi yangilanish davri boshlanayotganda nishonlanuvchi ushbu ayyom juda ajoyib. Bu tabiatning uyg'onishi, hamma yoq go'zallikka burkanadigan bayram. Men o'zbek xalqini Navro'z ayyomi bilan chin qalbimdan tabriklayman. Xush kayfiyatda o'tgan Navro'z sayli konsert dasturiga ulanib ketdi. Badiiy havaskorlik jamoalari va estrada xonandalari ona vatanni, Navro'z ayyomini tarannum etuvchi kuy-qo'shiqlarni ijro etishdi.